Boburlar, sizlarni borku, magazin bilan tanishtirdim. Durdona opicham endi sizlarni ayolinglarni o'ylab, kiyimlarni zo'rlarni olib kelib qo'yibdilar. Mana do'konlarni ko'rsatamiz bu deyapti. Ichkarini kirib, o ayollarni yechib kirarkanmiz. Bismillah. Va kiyimlarni ko'ryapsizmi? Oyoq kiyimlarini dodalari bor. Nima bo'lsa bor, nima bo'lsa topiladi. Hamma narsa bor mana. Atirdan dezodorantgacha hamma narsa bor. Toshkent bo'lib qolibdi-yu, bu yoq ham. Boburlar, qattasizlar? Qaranglar, mana ko'rib turibsizlar-ku, hamma narsa bor, sharoiti hammasi bor. Sizlarga birma-bir обзор qilaman, mana qarang. Erkak akalarimga mana kelinglar. Soqol olgan, даже hamma narsa bor. Hamma narsa, hamma odamning ehtiyoji narsalari bor. Bemalol kelib, muzdekkina mana sharoit qilib qo'yibdilar, konditsioner ham bor, mana muzdekkina kelib, kiyimlarni ko'rib, mana oynalari bilan, u mana. Bu oynalari bilan mana ko'rib turibsizlar, hamma narsa bor. Yosh bolalarni ham mana esdan chiqarmabdilar. Jamiki mana kerak narsa, hamma narsa bor. Bozorga ham bormay qo'yavering, dalani ishini qilib bemalol kelavering bu yoqqa.